Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Andile brendiga taalluqli bo'lgan 10 kilovatlik, 15 kilovatlik stabilizatorlar 220 voltda ishlaydi. Yerga turadigan variant, devorga ham osib yuborsa bo'ladi, yerga turadigan variant. Bularni arzonroq narxda berib yuboryapmiz, скидка narxda, sababi vitrinaga turgan stabilizatorlar. Korobkasi yo'q, mana shu holatda 9 dona yerga turadigan stabilizator. 3 tasi 10 kilovatlik, 6 tasi 15 kilovatlik stabilizator. Состояние sini ham ko'rsatib yuboramiz. Bular vitrinaga turgan stabilizatorlar. Ishlatilmagan, lekin vitrinaga turgan. Bunaqa remont qilib, kuyib, yonib ketgan stabilizatorlar qayta restavratsiya qilingan narsa emas. Заводской turibdi hamma narsasi. Buni tushungan odam biladi bitta ko'rganda o'zi qanaqa состояние da ekanligini. Holati juda yaxshi. Oladigan odam kelib, tekshirib, ko'rib, bilib oladi. Tavakkaliga olib bo'lmaydi bu narsalarni. Ishlatib tekshirib beriladi. Xullas kalom, состояние si вообще zo'r, hammasi ishlaydi. 1 oy garantiya beriladi ishlashiga, ishlatib tekshirib beriladi lekin. Narxlari: 10 kilovatli stabilizator 1 700 000 so'mdan, 15 kilovatli stabilizator 2 million so'mdan berib yuboramiz. Состояние si ham чётко turibdi. Holati ham yaxshi. Manzil Toshkent shahar. Bugungi число 31 may 2026-yil. 9 dona yerga turadigan variant. Mana bu yoqda ham bor. Bularni ham скидка narxda berib yuboramiz. Bular ham vitrinaga turgan ombordagi tovarlar. Mana shu yerdagi tovarlar korobkada turibdi. Bular devorga osiladigan variant. Hammasi Andale brendiga taalluqli. 1 kilovat, 2 kilovat, 3 kilovat, 5, 10, 15, xullas hamma turidan bor. Bularni narxlarini klient kelganda o'zlari bilan gaplashib olamiz. Bularni ham narxini yangiga nisbatan ancha скидка narxda qilib beramiz. Xo'p, mana ochiq variantlari. 5 kilovatlik devorga osiladigan variant Andale brendiga taalluqli. Mana bular 10 kilovatlik, bulari ham 10 kilovatlik. Xo'p. 5 kilovatli stabilizatorni 1 million so'mdan berib yuboramiz. Devorga osiladigan variant laterli bular. 10 kilovatli stabilizatorni 1 million 700 ming so'mdan berib yuboramiz. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Yerga turadigani ham bor, devorga osiladigani ham bor. Faqat mana shu yerda turgan tovarlarni o'zini скидка narxda berib yuboramiz. Rahmat e'tibor uchun. Sog' bo'linglar.